Allohim, bizga mana shu safarimizni o'zing yengil qilgin, oson qilgin, uzog'ini yaqin qilgin. Bu ham eng go'zal so'rash. Safarni oson bo'lishini so'rash. Safar juda mashaqqatli narsa. Alloh oson qilmasa, banda juda qiynalib qoladi. Ana uzoq bo'lsa, uzoqni yaqin qiladigan Allohni o'zi, ana o'shani so'raydi. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في المال والبنين والأهل. Allohim, san safarda mani sohibimsan. Qayerda bo'lsam birgasan. Himoyamni qilib turasan. Mani hifzingda saqlab turasan. Uyda qolgan bola, molim bormi, dunyom bormi, bola chaqam bormi, ahlim bormi, ularga mani o'rnimga san xalifasan, o'zing saqlaysan bularni ham. Ko'ryapsizlarmi? Bu insonni aqliga kiradigan narsa emas.